Do'stman degan nomarddan mard dushmanman degan yaxshi. Najot so'ramay hech kimdan Allohni bilgan yaxshi. Niqob taqib yuziga har yo'lda yurar ular. Kim do'st, kim dushman bilmadim ular kimlar. Sirni bilib bozorda arzon narxga sotganlar, aktyor bo'lib o'zicha tashvishlarga botganlar. Atrofimda ko'p ular xatoyimni poylaydi. Qayerda xato qildi deb har lahzada o'ylaydi. Yoningda do'stdek dardingga sherik bo'lib, ortingdan sezdirmayin pichog'ini tig'laydi. Ba'zan o'zimni soddalardek tutaman. Ularni taniyman, dardimni ichga yutaman. Ular uchun o'zimcha yig'ladim, kuldim. Hammasini birma-bir Allohga aytib berdim. Soxta bo'lmang, onangiz sizni soxta qilib tug'magan. Ikki yuzlamachi bo'lsin deb tarbiya ham qilmagan. O'zingizni hayotingiz o'zingizga qiziqroq bo'lsin. Birovning hayotiga burningizni suqish uchun bermagan. Niqob taqing, ismingizga, jismingizga mos bo'lsin. Alloh bergan o'sha qalbingizga xos bo'lsin. Rost aytsam dod degim kelar. Ketdim sizlardan to'yib. Qo'l siltadim hammangizga, yana qo'ydim bir kulib. Soxta bo'lmang, onangiz sizni soxta qilib tug'magan. Otangiz ham sizga bunday tarbiya bermagan. Ortidan gapirmang, nomard bo'lib hech qachon. Alloh birovning hayotiga burningizni suqish uchun bermagan. Ey Alloh burningizni birovni ishiga suqish uchun bermagan.